Alo. Ha, asa заказ lar sal ko'proqda, sal keyinroq boramiz. Bo'pti, mayli. O't joyingga. Дальше muzikani qo'y. Ya, assalomu alaykum aka. Olayjasi, tinchmiz. Kimni tish kerak aka? Kim emas, nimani deng? Endi aka, bizga farqi yo'q-da. Pulini bersa, любой joyini, любой narsasini teshga teramiz aka. Ayting, bo'ldi, teshiladi. Oldin o'zi nimalar teshgansiz, bilsak bo'ladimi? Siz xafa qilyapsiz aka. Ana, anavi kuni Nargiz opanikini teshdik, Malika opanikini teshdik. Bekzod akanikini ham teshdik. Siznikini ham teshamiz aka. E, ustovo, g'alati ekansiz-ku. Man kimnikini teshganingizni so'ramadim, nimalarni teshganingizni. Xayolingiz buzuqda sizda. Men aytdim, kanalizatsiyaga teshik teshamiz, turba o'tish uchun, boshqa любой narsani teshamiz. Siz ayting, bo'ldi, shogirdchalarga aytaman, g'izlab borib teshib. Yo'q, rahmat, shu kanalizatsiya teshigini teshib bersangiz bo'ldi, aka. Bu o'zi necha kilometrgacha teshib bora olasiz? Shunday teshib beraman-ku. Shu joydan teshsa, где-то shu Amerika, shu Yevropalardan shunday chiqasiz. Xohlasangiz, ana shu yerdan прямой ga bitta liniya qo'yib qo'yib, odamlarga o'tkazasangiz bo'ladi. Ishoning. Shunday qilib bir teshib beramiz-ku. Mana shu o'tirib shunday chiqqanda, bir vaqt kosmosga qarab chiqib ketadi. Qanday, ma'qulmi sizga? Qoyil, lekin teshaylik unda, bir ko'raylik hunaringizni. O'xshatadi.